Assalomu alaykum, hurmatli Jasur kanali obunachilar, YouTube kuzatuvchilar, chorva ishqibozlari, sigir ishqibozlar. Bolaga qarang, urug' qo'ysa qanaqa bola tushadigan ekan. Simental buqacha, gibrid. Zo'r ekan. Yana qo'ydingizmi? Gap yo'q. Bugun manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon shahri Xolimi Cho'ja bozori. Bir qator bozor narxlari qisqa обзор qilamiz. Mehnatlarimiz arasa laykni bosib ketaverasiz. 2026-yil sana kunga bugun 24 aprel. Hurmatli obunachilar, mollar qaranglar, joning sog' bo'lgurdi. Nechta sut beryapti? 15 ta. Uchinchi qorinmi? Bu ikkinchi, uchinchisini qo'yib qo'ydingiz. Bermaganingiz qancha bo'ldi? Hozir 53. O'zi qancha deyapsiz? 65. 60 million. 53 berilmayapti. Nomerimiz necha aka? 93lik 445 25 44. Ishqibozlar aloqa chiqaverasizlar. Mana yaxshi mollar. Zo'r mol aka. Mana semental, qarang, semental. Bolasi nima ekan? Bu aka. Bola, ha? Bolasi qo'nanchi. Nechinchi qorin bu? Qancha sut beryapti? 30 ta sutga. Voy, bu bitta kallasini ko'taringchi jonivorni. Ana. Balandligini qarang, buni yirikligini. Agar bermaganingiz qancha dedingiz? 75 million so'mga. 75 million so'mga sotilmayapti ekan mana shu. Bola buqami? O'nacha, ko'paysin. Ammo sigir zo'r ekan. Nomerimiz necha aka? 93lik. 924 99 94. Ey, gap yo'q. Tomosha. Mana mollar qaranglar. Chiroylilar, zo'rlar chiqyapti-yu. Mana unga ishqiboz bo'ldi. Aka, bu nechta sut beradi? 30 ta. Nechinchi qorin? Uchinchi qoringa 30 ta sutga. Qancha deyapsiz? 60 million. Bozor so'radimi? Necha pul so'radi? Eng balandi. Ko'targan aytavering. Qanchaga bermadingiz? Yo'q. Xo'p. Nomer qoldirasizmi? Ayting. 93lik 631 48 98. Bu Galishon Friz. Shunaqa? Bolasi buqacha. Bola buqacha Galishon Friz. Zo'r mol ekan, mol ekan. Qadrdonlar, zo'r-zo'r mollar chiqqan. Mana molni ko'ringlar. Laykni bosyapsizlarmi? Bu yakka sog'inmi? Yo bolasi bormi? Qancha sut beryapti? 20 taga. Ikkita tuqqanmi yo mol tiniq mol. Ishlari 8-chisida tug'ilyapti ekan. Ha, ikkita tuqqanda endi. Qaysi kanal bu? Jasuruz. Jasuruzmi? Ha, Jasuruz. Bermaganingiz necha pul deyapsiz? 45 million kami bor. Bermaganingiz? Bermagani 35 million. 35 mingga berilmayapti. Nomer bormi? Nomer. Nomer 95 di. Xo'p, 930 xo'p. 0429. Aloqasi bor. Zo'r. Dasturga laykni bosinglar, quruq tomosha qilmasdan. Aka, rahmat, zo'r video qo'yamiz. Mana bu baklarni qaranglar, jonivorlar. Aka, bu nechta sut beryapti? Bu aka. Qancha sut beryapti? Ha. 40 taga. Bitta torting oyog'ini yurib cho'zib qo'yibdi. Bir marta bir qadam tortingda, 40 ta sutga. Qancha deyapsiz? Yana bola 60. Bozor necha pul berdi? Bergan. 60 bozor bergan. Egizakchi sigirimiz savdo bo'lyapti. Bolalar ham bir xil ekan. Shved Karpatidan. Mana buni qaranglar. 15 yoshga tavakkal. Ikkala bolasi ham 10-chami? Bitta novvoz, bitta 10. Birinchi qorin, ikkinchi qorin bu. Sizdanmi olyapsizmi? Olyapman. Olyapsiz. Mol zo'r ekan, a. Xudo xohlasa bir yilda, 1,5 yilda bolalari tug'iladi. Endi boshladi. Olavering, olavering. 50 million qilyapti, olavering. 50 millionga bermayapsiz. Mol zo'r. Xudo xohlasa. 80 million kami bor deyapti. 80 million kam. Oz-moz bilan bitadi hozir. Bitadi. Oz-mozi qolibdi. 50 millionga berilmayapti, 80 million aytilyapti ekan. Mana shu egizakchi shved. Ikkala bolasi ham biri navoz, biri o'g'lon. Zo'r. Davom etamiz, davom etamiz. Sutga. Voy, bu mollar qaranglar. Hammasi sotiladimi? Assalomu alaykum. Bor. O'zimda bor. Bor. Bor, bundan katta. Hozir pauza qilaylik. Hurmatli obunachilar, sut jo'nashiga sigirlar zo'rlari kelyapti, kiryapti. Mana bunaqalari ham bor, xudo xolasa. Hop, savdolari bo'lyapti qizil. Shved. Angus. Angusmikin yo bu galishemikin? Qoravoy. Semental. Ha, semental. Qani savdo bo'lyapti ekan. Savdoni ko'raylikchi. Elyoruz номер один. Bering endi 66 million kichkina pul bor. 166 million. 166 millionga. Nima deyish kerak? Nechtasiga bo'lyapti? Yana sheriklar bor. Nima deyapsiz? 1 millionga yiqiladigan bo'lsa sotmang menga. Shu gap kerakmi? Shu gap kerakmi? Men qani? Olavergin. Siz menga kelyapsiz. Ertaga o tepada qirg'izni. Aytaman, o shuncha ikkita savdo qilib 1 millionga gap sindirib, sen o'ylanib berish deymiz. Ana bo'lmasa. Yo'q, Jasur, 1 million. Oldida jon aka. O'zbekistonda Qirg'izda non yeb yurgan odam. Hop, 67 ga ursammisan? 67 ga ursammisan? 167 millionga beraman deyapti, 166 million savdo bo'lyapti. Qanaqasi? Kerak bitta gapiring bu. 67 bo'ldi. Jon aka, ertalabdan beri gapiring. 66 ga olaman. 166 million, 1 million. Bering endi. 67 men xursand. Bu oladimi endi? 67 ga ursammisan? Bo'ldi, bo'ldi, yorildi. Bo'ldi, ko'r. Mana shu yerda ziyani meni bo'yniga qo'yib. Yo'q, bo'ldi. Yo'q, gapiring. O'sha 1 millionni araq qilinglar demoqchi edim o'zi. 66 yerga ursammisan? Olaman. Bittalar to'pik so'zlamaki. Bor baraka. 166,5 million so'mga. Millionga. Baraka bor. Ravshan yürü. Bozorga qarang mana. Puldan o'tib berib bo'lsam, yetalab turaman. Ne gap yo'q. 3 ta mol sotildi. Bitta ona bolasi, bitta 2 ga 30. 2 ga 30. Ketdi. Xullas, hamma YouTube kanallar bor. Ikkovsini ham o'nadim bolalar. Hurmatli aka ukalar. Uchta molimiz, ikkitasini bolasi qunadi. Elyor aka, Salom alaykum. narx qanaqa bo'ldi? Fikringiz? Narx yaxshi bo'ldi, zo'r bo'ldi. Siz yaxshimisiz? Tirikchilik ham bo'laveradi. Endi Foydaga. olingan narsa har doim arzon qori. O'z bilasiz, ba'zi shu yerda qolipi yo'q. Qolibi yo'q. Bozori ham qolibi bo'lmayapti borgan sari. 70 million 80 millionga berilmayapti mollar. Hozir yana ko'rasiz, kimdir foyda beradi qori. Mana shu holatdami? Tayyor shekilli hozir. Ikkinchi qo'l ketyapti. Uji birov beryapti. Meni pulini sanaverdi deyapti. Ketdi, hurmatli obunachilar. Bozor zo'r, kelaveringlar. Savdo yaxshi bo'lyapti. Shahrixon cho'kilgan bozoriga.